Qayta qayta to'ylar bo'lajak. Yana burunda ota onangiz Maqsud Shahlo burunda ota onangizga, Orzugul opangiz, Baxtiyor akangiz, qudalaringiz Sayyora opangiz, singlingiz Nigora singlingiz, Diyor kuyov bolangizga yana bir bor egilib ta'zim bilan jiddan qil salom. Bulbul bo'lib uchun guldan gullarga, tarifingiz yetsin tildan tillarga, to'y navbati nasib qilsin endi sizlarga. Gavhar xolangiz hamda Sattor yezdangizga, Nigora xolangiz, Mirzovoy yezdangiz, Muyassar ammangizga, Xonimjon chechangiz, Gulandan xolangiz, Ro'zimboy yezdangizga egilib egilib ta'zim bilan jiddan qil salom. Qarindoshlar sizlarga kina kelishmas, shirin baxting tilar aslo nolishmas, mehribondir, bir biridan qolishmas. Tajboy akangiz, Bozorgul chechangiz, Jumabika chechangiz, Nasiba, bog'dagilar Ravshan chechalaringiz hamda Joma Zafar akalaringiz, Rajab to'yingiz, Nodira chechangiz, Qurbonoy oyapangiz, Abdulloh, Shexnazar, Rashid, Safarboy, Ravshanbek, Javlonbek, Davronbek, Jasur, Shahzoda, Shahriyor, Asadbek og'alaringizning hammasiga egilib egilib ta'zim bilan jibda salom. Kelin keldi, chin mehrini bergaylar, farzandiga shunday to'ylar qilgaylar, birini ketini 150ga kirgaylar. Qurbonoy oyapangiz, Abdulla, Shexnazar, Rashid, Safarboy, Ravshanbek, Javlonbek, Davronbek, Jasur, Shahzoda, Shahriyor, Asadbek og'alaringizga yana bir bor egilib ta'zim bilan jibda salom. Qor suviga kir yuvsangiz gardi qolmas, to'y bahona jamlanganda armon qolmas. Mana shu oyopalaringning o'rnini hech qachon hech kimlar bosolmas. Gulruh, Shohla, Nazokat, Nigora, Bibisanoma chechalaringiz, Ozoda, Rayhona, Olmaxon, Nazokat, Muhayyo, Sarvinoza, Dilafruz, Mardona, Shoira, Omonjon oyopalaringizga egilib egilib ta'zim bilan jibdan qil salom. Turkiyada rizqin terib yurgandir, to'y xabarini telefondan bilgandir. Bir kun kelib, xudo xohlasa, mana shu kelin salomi ta'zimingni ko'rgayda. Turkiyada istiqomat qilib yurgan Mardona ayopangizga hamda Muborak, Nigora, Ro'za, Sevara, Sevinch, Go'zal, Munisa, Asal, Mahliyo, Elif hamda Nuriya, Dilnura, Mavluda, Asiya singillaringizning hammasiga egilib egilib ta'zim bilan jibdan salom. Mehmoni kelsa xush degan, mehmonxona bo'sh degani. Mana shu to'yingizning xizmatida yurgan Bozorboy, Alisher, Otabek, Hamid, Ozod, Sanjar, Botir yezdalaringizga, Bekzod, Sherzod, Otajon, Umid, Alibek hamda Amirbek, Jahongir, Xurshid, Shahzoda, Alibek, Shir hamda Javohir, Azizbek, Alibek, Musa, Bilol, Muhammad Ali, Elyor, Doniyor ukalaringizning hammasiga egilib egilib ta'zim bilan jibdan salom. Kuyovingga baxtu davlat yig'ib ber, olma, anor, uzum suvni sig'ib ber, erinmasang 15 ta o'g'il tug'ib ber. Kuyov to'raga egilib egilib ta'zim bilan jibdan salom. Muhabbat mulkingga posbon bo'lajak, katta karvoningga sarvon bo'lajak, mana shu ko'ngil degan bog'ingga bog'bon bo'lajak. Kuyov to'raga yana bir bor egilib ta'zim bilan jibdan salom. Bebosh buzoq chiqar doim podadan, marvarada uzilmasin shodadan, uylanish sira chiqmasin deb turgan modadan. Mana shu yerda kuyov bolaning jo'ralari Og'abek, Azim, Ilhom, Orzu, Sho'qqi, Sardor, Nodik hamda do'stlarning hammasiga, Qodir do'stlarning hammasiga egilib egilib ta'zim bilan jiddan salom. Qo'ni qo'shni to'yingizning naqshidir, to'yingizda ko'ngillari baxshidir, yaxshi qo'shni tug'ishgandek yaxshidir. Qo'shni akalaringiz O'ra og'angizga, O'g'il Safar opangizga, Bayrama, Gulkamor, Allohbergan akangiz, Bibisara doktor opangizga hamda qo'ng'ishlaringizning hammasiga egilib egilib ta'zim bilan jiddan salom. Shirin so'zi vitamindan mazali, baland bo'lsin hamisha baxt iqboli. Ukalaringizning ichida bosh sardori, Turkiyada rizq nasibasini terib yurgan Ilhoma og'angizga egilib egilib ta'zim bilan jibdan salom. Yerga aynoq qo'ndirgani, shoshgani suvni tindirgani, gulg'unchani undirgani Turkiyadagi Ilhom og'angizga yana bir bor egilib egilib ta'zim bilan jibdan salom. To'yning orzu havaslari tillarda bo'lsin, yaxshi yaxshi duolar dillardan bo'lsin, 100 yil xizmat qilsin, ellarda bo'lsin. Mana shu to'yning hofizi DJ Baxtiyorga egilib egilib ta'zim bilan jibdan salom. To'yxonaga doshqozonlar qurdirgan qo'y qo'chqorning semizidan to'ydirgan, kelganlarni qayta qayta yog'li palovdan to'ydirgan oshpaz akangizga egilib egilib ta'zim bilan jibdan salom. Kengdir uyi, hovli, joyi, ayvoni, yaxshi yomon teng ko'radi hammani, el ichida so'zi o'tkir. O'tkir kayvani mana shu elotning damkomi to'y boshlig'i akangizga egilib egilib ta'zim bilan jiyib salom. Kamerachi yigitlar hech ham to'ydan qolmaydi, egninda apparati bir teshikdan qaraydi, butun umr esdalikka olib qo'yadigan mana shu kamerachi yigitlarga. Shavkat. Shavkat studiya yigitlariga egilib egilib ta'zim bilan jiltaqi salom. So'zimning xatosi bo'lsa, meni kechirgaysizlar. Uzoq joyda qolsam agar, ko'hna Urganchim to'yxonasiga ko'chirgaysizlar, nomlari chiqmagan azizlar, meni kechirgaysizlar, esdan chiqqan. Amma xola, aka, checha, opa, singil, qo'ni qo'shni, Turkiyadagi yaqinlaringizning hammasiga egilib egilib ta'zim bilan jiltaqi salom. Salom berding, shahona salomlaring muborak. Kutib oldi to'yxona, niyatlaring muborak. Oltin bo'ston sen bosgan ostonalar, singiljonim, mana shu oltin ostonangga ibo bilan qiz salom. Salom tinglagani o'g'li bo'lsin, qo'sha qo'sha to'yi bo'lsin. Kelinni olib yangalar visol uyga yursin. Har bir niyati yaxshi uyda mana shunday to'ylar bo'lsin. Yangalar, oltin ostonangizga xush kelibsiz. O'ng qadamlari, bismillalar, ta'zimlar bilan kiravering. Kechki to'yga tayyorligingizni ko'ravering. Har bir kelin salom tinglagani uyda mana shunday to'ylar bo'laversin, ilohim. Оң болсын. Önü göstersin. Hoş geldin. Cayına Xudayım. Allah nasip etsin. O'ng oyog'im bilan kiruv. O'sag'larda o'ng oyoq bilan. O'ng oyoq bilan o'tirib. Kilo. Yana bir qapidan. Endi o'sag'larda endi. Bu yoqqa kiruv. Sen ko'rmaydi, amay turib ya. Ana kilo. Kuyovim seniki, Hasan palabam seniki. Baxtli bo'ling, o'ngaysizlar, o'sgaysizlar. Xudoyim Alloh taolo al qo'limda qo'shqanim bilan qo'sha qarab o'sib, baxtli, taxtli yashamoq nasib etgay. Sog' omon kuyovlar bilan qo'shib, mehribonga xizmatlari buyurib, birli chibirli bo'lmoq nasib etgay. Joylaringiz ham qutli bo'lsin. Xudoyim o'nib, o'sib, baxtli, taxtli bo'ling. Amin. O'tira qo'ying, hammasi seniki. Otabek ham seniki, uylar ham seniki, biraka. Qo'sha qolib Xudoyim. Singlimga xizmatlaring buyurg'ay Xudoyim. Uli qizingiz ko'p bo'lg'ay Xudoyim. Amin. Otabek bilan qo'sha qarzayib bola chaqam bo'lib ketgan. Baxtli. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ve la aqibatu muttaqin ve salatu ve selamu rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Allah'ım şu mehribon ukamiz balasi bilan kelinlar shu Allah'ım qadamlari qutlug' va shu kelinni Allohdan shu kelinni Allohdan xizmatlarini ko'rib Allohdan mehribon ukam Otabek sog' salomat kelib shu xonadonda yaxshi.